ta'lim jonni frosta yangi qonmi? Albatta. Albatta. Kelajagini qanaqa ko'rasiz? Ta'limchan. Xuddi shunaqa bossa, xuddi shunaqa qilib bossa albatta urvinga chiqadi. Qo'lingdan kelgancha ishlab bo'lmagin taslim. Ul uchun medizani o'zgartir mavzu. Faqat oilam uchun quraman qasr. Ko'p bo'lsa mablag' ko'payadi bazim. Yana yangi kun hayot tomoshasi. Man bosh qahramon, san epizoddasan. Film nuqtasi, qochdim mazasi. Ko'tar soqqa do'stim, hozir eplasin. Vaqt kutmaydi toy bola. Ketsam jet ham yon to'lib. Ko'zim ochdim lyuks xona. Bo'lma hayotingni qotili. Vaqt kutmaydi toy bola. Ketsam jet ham yon to'lib. Ko'zim ochdim lyuks xona. Bo'lma hayotingni qotili. Soqib yashaysan, bekinib qochib yashaysan. Qo'l berishga san arzisan. Maqsading nima? Eslaysan oynaga qara tanisam. Xayolingdaki man esa davom etaman. Yo'l uzun, tayyormisan, chidomaysan. Uyg'ondim erta juda oson. Mehnat natija ko'rsat yoki san mason. Usti boshim doim g'ijim emas dazmol. Manda vaqt yo'q, so'rama ortiqcha nol. Vaqt kutmaydi toy bola. Ketsam jet ham yon to'lib. Ko'zim ochdim lyuks xona. Bo'lma hayotingni qotili. Vaqt kutmaydi toy bola.